Men yomon odam, senga loyiq emasman. Kulrang hayotimda tuyg'ularga joy etmasdi. Kinolardek sevgi yo'q, bizga oid emas bu. Tashvishlarim bilan hayotingni boyitmasdim. Bunchalar chiroyli gul o'smaydi bu sahroda. Seni baxtli qilish uchun yurdim uzoqroqda. Tohir emasman loyiq bo'lish uchun bu Zuhroga. Men seni ko'rganda, men seni ko'rganda yo'qotib topdim o'zimni bir lahza. Har bir soniyamni sen bilan qilgim keldi taqsim. Kulgichlaringga qamalib, barmoqqa uzuk taqsam. Bu serial davom etsa, baxtli onlar yuz taqsam. Sen kutasan meni ishdan har kuni sog'inib, farishta kabi asraysan uyimiz o'chog'ini. Lekin bu orzulardagi uyimiz oddiy qog'ozdan, ikkimiz uchun ssenariyni o'zim qaytadan yozdim. Men qishlarimda yuray, sen gulla doim yozda. Yig'lasang faqat baxtdan yig'la, quvonch kelsa bexosdan. Barcha gaplarim yolg'on, senga kerak emas rosti. Men yoningda bo'lmayman kulganingda oq libosda, kulganingda oq libosda.